Hammaga assalomu alaykum. Mana shirinligini qaranglar. Bu sochqichalar. Bugun bebichamizni uyga olib chiqamiz, xudo xohlasa. Chilla uyidan bunaqa sochqichalar zakaz qilgandik. Kecha kechki payt shunaqa shirin ekan. Mana buni qaranglar. Bu har bitta kelgan odamga beriladi. Buni hozir yasatib, anaqaga solamiz. Bunaqa miskachasi bor ichida, rezinkasi bor, qiz bola bo'lgani uchun и shokolad. Ikki xil. Nutellalar solishibdi. Прям оригинальный sovg'ada har bitta kelgan odamga. И yoniga mana bunaqa sochqichadan ham zakaz qildim. Ikki xilda. Bu og'ir shkatulkaga o'xshaydi. И mana bunaqa ochiladi, ichiga такой shokolad solib qo'yganlar. Shunaqa tayyor qilib berib yuboribdilar. Zo'ri. Har xillari bor edi shularni.